40-qism. Musa alayhissalom yo'qligida Bani Isroilning buzoqqa sig'inishi. Toha surasidagi oyatlarda Bani Isroil buzoqqa sig'inganlar aytilgan. Bu ularning basirat ko'zlari ko'r, ma'naviy so'qir bo'lganlariga dalolat qiladi. Alloh dedi: "Qavmdan munchalar ilgarilab ketding, ey Musa." U aytdi: "Ular ana izimdan kelurlar. Men esa sen rozi bo'lishing uchun oldinga shoshildim, Parvardigorim." Alloh dedi: "Haqiqatdan biz sening ortingdan qavmingni imtihon qildik va Somiriy ularni yo'ldan ozdirdi." Bas, Musa qavmiga g'azablangan va g'amga botgan holda qaytib kelib dedi: "Ey qavmim, Parvardigoringiz sizlarga chiroyli va'da qilmaganmidi? Sizlarga o'tgan vaqt uzun ko'rinib ketdimi yoki ustingizga Parvardigoringiz tomonidan g'azab tushishini istab menga bergan va'dangizni unutdingizmi?" Ular aytdilar: "Bizlar senga bergan va'dani o'z inon ixtiyorimiz bilan buzganimiz yo'q, lekin bizlar qavmning zeb-ziynatlaridan iborat narsalarni ko'tarib chiqqan edik. Bas, ularni olovga tashladik. So'ng Somiriy ham tashladi. So'ng ularga ovozi bor haykal buzoq chiqarib berdi. So'ng dedilar: "Sizlarning ham Musoning ham ilohi shu edi." Muso unutdi. Axir ular uning o'zlariga biron so'z qaytara olmayotganini va biron ziyon ham, foyda ham yetkazishga qodir emasligini ko'rmaydilarmi? Toha surasi 83-89-oyatlar. Alloh taolo Fir'avn va uning qo'shinini halok qilgach, Musa alayhissalom Tur tog'i tomon yo'l oldi. Qolganlarga Harun alayhissalomni rahbar qilib qoldirib, o'zi 70 nafar kishi bilan Parvardigoriga munojot qilishga ketdi. Musa alayhissalom Alloh bilan ko'rishish shavqida o'zi bilan birga bo'lganlardan ilgarilab ketdi. Yuqoridagi oyat karimalarda Musa alayhissalom yo'qligida Bani Isroil qanday qilmishlarni o'ylab topganlari bayon qilinmoqda. Keling, bu voqealarni batafsilroq ko'rib chiqamiz. Qavmdan munchalar ilgarilab ketding, ey Musa. Ya'ni ey Musa, bu yerga kelishda qavmingni ortda qoldirib, nima sababdan ulardan ilgarilab ketding? Vaholanki qavm boshlig'i safar chog'ida orqada yurishi, ularni himoya qilib, holidan xabardor bo'lishi kerak edi. U aytdi: "Ular ana izimdan kelurlar. Men esa sen rozi bo'lishing uchun oldinga shoshildim, Parvardigorim." Ya'ni Musa alayhissalom uzrini quyidagicha bayon qildi: "Qavmim ortimdan kelmoqda, hademay menga yetib olishadi. Ey Parvardigorim, sen bilan gaplashish va roziligingni olish maqsadida ulardan oldinroq kelgandim. Haqiqatdan biz sening ortingdan qavmingni imtihon qildik va Somiriy ularni yo'ldan ozdirdi." Bu yerda Musa alayhissalom ketgach, Bani Isroil qilgan ishlar haqida xabar berilmoqda. Somiriy Bani Isroil zalolatiga sabab bo'lgan odamning ismi. Aytishlaricha, u Bani Isroil boshliqlaridan edi. O'sha kishi Somira nomi bilan tanilgan qabilaga mansub bo'lgan. Oyatning ma'nosi quyidagicha: Alloh taolo Musa alayhissalomga: "Biz sen ketganingdan keyin qavmingni imtihon qildik. Somiriy ularni buzoqqa ibodat qilishga chaqirdi. Ular Somiriyning so'zini ikki qilmadilar." Bas, Musa qavmiga g'azablangan va g'amga botgan holda qaytib keldi. Ya'ni Musa alayhissalom Parvardigoriga munojot qilib, Tavrotni qabul qilganidan keyin qattiq g'azablangan va g'am-g'ussaga botgan holda ortiga qaytib keldi. Musa g'azabnok holda kelib, qavmiga aytgan gaplari quyidagi oyatda keltiriladi. "Ey qavmim, Parvardigoringiz sizlarga chiroyli va'da qilmaganmidi? Ya'ni ey qavmim, Parvardigoringiz sizlarga Tavrot nozil qilib, u bilan sizlarni hidoyat va saodatga boshlash, dushmanlaringizni ko'z oldingizda halok qilishini va'da bermaganmidi? Sizlar uning ne'matlaridan foydalana turib, yana nima sababdan unga ibodat qilish va itoat etishdan bosh tortasizlar? Sizlarga o'tgan vaqt uzun ko'rinib ketdimi yoki ustingizga Parvardigoringiz tomonidan g'azab tushishini istab menga bergan va'dangizni unutdingizmi? Ya'ni men ketganimdan beri o'tgan vaqt sizlarga uzunlik qildimi? Yo'q. Aslida bu qisqa vaqt edi. Bu muddat ichida sizlarga amr qilingan narsalarni unutib yuborgan bo'lishingiz mumkin emas. Balki sizlar ustingizga Allohning g'azabi yog'ilishini istaysizlar. Ha, sizlar menga bergan va'dangizga
Yolg'iz Allohgagina ibodat qilish haqidagi ahdnomaga xilof ish qildingiz. Qissa davomida ularning asossiz bahonalari keltiriladi. Bu Bani Isroil qavmining aqldan ozgani, tabiatlari nopok, shaxsiyatlari nosog'lom ekaniga dalolat qiladi. Ular aytdilar: "Bizlar senga bergan va'dani o'z ixtiyorimiz bilan buzganimiz yo'q. Ya'ni biz senga bergan va'daga xilof qilib, o'z xohish irodamiz bilan buzoqqa sig'inganimiz yo'q. Bunda ixtiyorimiz o'z qo'limizda emasdi, balki bizni Somiriy yo'ldan ozdirdi. Lekin bizlar qavmning zeb-ziynatlaridan iborat narsalarni ko'tarib chiqqan edik. Bas, ularni olovga tashladik. So'ng Somiriy ham tashladi. Ya'ni biz ahdni o'z istagimiz bilan buzmadik, balki Qibtiylardan nohaq yo'l bilan tortib olingan ziynatlarni Somiriyning buyrug'iga binoan olovga tashladik. Somiriy ham o'zida bor zeb-ziynatlarni olovga tashladi." Ibn Kasir aytadi: "Bu johil qavm Qibtiylar ziynatidan taqvo qilib, uni olovga tashladi va buzoqqa sig'indi. Ha, ular kichik narsadan chetlanish uchun katta bir jinoyatga qo'l urdilar." Shundan so'ng Somiriy o'sha ziynatlarni nima qilgani aytiladi. So'ng ularga ovozi bor haykal buzoq chiqarib berdi. So'ng dedilar: "Sizlarning ham, Musoning ham ilohi shu edi." Muso unutdi. Somiriy olovga tashlagan ziynatlardan Bani Isroil uchun xuddi sigir kabi ovoz chiqaradigan bir buzoq yasab berdi. Shunda Bani Isroil: "Mana shu sizlarning Rabbingiz, Musoning Rabbisi ham shu, bas unga ibodat qilinglar." Muso bu yerdagi ilohini unutib, uni boshqa joydan qidirib ketdi dedilar. Bani Isroil qavmining bu gapi ularning tentak va nodon, payg'ambarlariga nisbatan naqadar odobsiz bo'lganlarini ko'rsatib turibdi. Ular buzoqqa sig'inishga o'tib, ularni yolg'iz Allohga ibodat qilishga chaqirgan payg'ambarni adashganga, buzoqqa sig'inganga chiqarib qo'ydilar. Axir ular uning o'zlariga biron so'z qaytara olmayotganini va biron ziyon ham, foyda ham yetkazishga qodir emasligini ko'rmaydilarmi? Ya'ni ularning so'qirligi shu darajaga yetdiki, o'zlari iloh qilib olgan buzoq so'rasalar yoki xitob qilsalar, ularga ijobat qila olmasligi, savolga javob bera olmasligi, biron ziyon ham, foyda ham keltira olmasligini xayollariga keltirmadilar. Qissa davomida Xoron alayhissalom buzoqqa topingan bu sarkash qavmga qanday munosabatda bo'lgani bayon qilinadi. Holbuki, ilgari Xoron ularga: "Ey qavmim, sizlar bu bilan faqat imtihon qilindinglar xolos. Shak shubha yo'qki, sizlarning Parvardigoringiz yolg'iz Rahmon, marhamatli Allohdir. Bas, menga ergashinglar va amrimga itoat etinglar" deganda, ular to bizlarga Muso qaytmagunicha unga ibodat qilib, sig'inishdan hargiz ajralmaymiz degan edilar. Toha surasi 90-91 Ya'ni Allohga qasamki, Muso alayhissalom qaytib kelishidan oldin Xoron alayhissalom buzoqqa sig'inayotganlarga nasihat qilib: "Ey qavmim, sizlarning zalolatga ketishingiz va kufroni ne'mat qilishingizga mana shu buzoq sababdir. Vaholanki, sizlarning Parvardigoringiz Alloh ibodat qilishingiz va toat etishingiz uchun eng munosib zotdir" dedi. Bu yerda Parvardigor so'ziga Rahmon qo'shilishdan maqsad ularni haq tomon burish, ogohlantirish va Alloh mehribon zot ekani, bandasi qachon tavba qilsa kechirishini eslatishdir. Bas, menga ergashinglar va amrimga itoat etinglar. Ya'ni shunday ekan, haq yo'lda mustahkam turish, buzoqqa topinishdan voz kechish va Muso alayhissalom bilan ahdlashilgan narsani saqlash ila menga itoat etinglar. Xoron alayhissalom kuyunchaklik bilan qilgan nasihati besamar ketdi. Bu hikmatli so'zlar ularning qalbiga yetib bormadi. Purhikmat vazlarni eshituvchi quloq topilmadi. Buning o'rniga ular quyidagicha javob qaytarishdi: "To bizlarga Muso qaytmagunicha unga ibodat qilib, sig'inishdan hargiz ajralmaymiz." Ya'ni biz Muso alayhissalom kelgunicha buzoqqa sig'inishdan to'xtamaymiz. Ko'ramiz, Muso kelganidan keyin nima bo'lar ekan. Xoron alayhissalom qilgan sa'y-harakati biron natija bermadi. Bani Isroil uni nasihatgo'y sifatida tan olmadilar. Muso alayhissalomni kutishlarini ma'lum qilishdi. Ular o'zlarini go'yo Muso alayhissalom qaytib kelgach, uning gaplarini yerda qoldirmaydigandek tutayotgan edilar. Shundan keyin qavmining zalolatga botganini ko'rgan Muso alayhissalom darg'azab holda birodari Xoronga qanday xitob qilgani keltiriladi. "Ey Xoron,
ularning yo'ldan ozganlarini ko'rgan paytingda mening ortimdan borishingdan seni nima to'sdi? Mening amrimga itoatsizlik qildingmi? Shunda Harun: ey onamning o'g'li, sen mening soch soqolimdan tortmagin. Mening so'zimni kutmay Bani Isroilni bo'lib yuboribsan deyishingdan qo'rqdim dedi. Toha surasi 92-94 oyatlar. Ya'ni Muso birodari Harunga malomat ohangida: ey Harun, ular buzoqqa sig'inganlarni ko'rgan vaqtingda qarshilik qilishingga nima to'siq bo'ldi? Nima sababdan bunday ishga rozi bo'lding yoki amrimga itoatsizlik qildingmi? Vaholanki men senga mening o'rnimga o'rinbosar bo'l va ularni isloh qil, lekin bu buzg'unchilarning yo'liga ergashma demaganmidim? Ular Allohdan o'zgaga sig'inishsa-da bunga indamay qarab turibsana dedi. Bu gaplardan Muso Harundan johillarga nisbatan qattiqqo'llik bilan munosabatda bo'lishni, bo'sh kelmaslikni talab qilgani ma'lum bo'ladi. O'z navbatida Harun alayhissalom birodari Muso alayhissalomga muloyimlik bilan quyidagicha javob qildi: ey onamning o'g'li, sen mening soch soqolimdan tortmagin. Mening so'zimni kutmay Bani Isroilni bo'lib yuboribsan deyishingdan qo'rqdim. Ya'ni Harun Musoning g'azabini bosib, qalbida mehr hissini uyg'otish uchun: ey birodarim, meni qattiq malomat qilma. Amringga osiylik qilganim yo'q. Senga itoat etishdan bosh tortmadim. Ular buzoqqa ibodat qilganlarni ko'rganimda, mening buyrug'imni kutmay, men bilan bo'lgan mo'minlarni talashib tortishadigan ikki guruhga bo'lib yuboribsan deyishingdan qo'rqdim. Sening nasihatingga amal qildim, ularga qattiqqo'llik qilmadim. Ularni ogohlantirish bilan cheklandim dedi. Muso alayhissalom birodari Harunning uzrini eshitgach, fitnaning sababchisi bo'lgan Somiriyga g'azab bilan murojaat qildi. Alloh taolo buni quyidagicha bayon qilgan. So'ngra Muso Somiriyga qarab: bu nima qilganing ey Somiriy dedi. U aytdi: men ular ko'rmagan narsani ko'rdim. Bas, elchi Jabroilning bosgan izidan bir siqim olib uni sochdim. Menga nafsim ana shunday qilishni chiroyli ko'rsatdi. Muso dedi: bas, yo'qol. Endi sen uchun hayotda teginmanglar deyishgina bordir. Sen uchun hargiz xilof qilinmaydigan bir va'da, azob bordir. Sen ustidan jilmay ibodat qilgan ilohingni ko'rib qo'y. Biz albatta uni yondirib, so'ngra dengizga sochib yuboramiz. Ey insonlar, ilohingiz yolg'iz Allohdir. Undan o'zga iloh yo'q. U barcha narsani o'z ilmi bilan qamrab olgandir. Toha surasi 95-98 oyatlar. Hammasiga Somiriy aybdor ekanini bilgan Muso unga darg'azab holda: bu nima qilganing ey Somiriy dedi. Ya'ni seni bunday qilishga nima undadi? Shunda Somiriy quyidagicha javob qildi: men ular ko'rmagan narsani ko'rdim. Bas, elchi Jabroilning bosgan izidan bir siqim olib uni sochdim. Ya'ni men Bani Isroil bilmagan narsani bildim. Ular ilg'amagan narsani ko'rdim. Ko'pchilik mufassirlar ittifoqiga ko'ra bu yerdagi rasuldan murod Jabroil alayhissalom, izidan murod esa Jabroil mingan otning qadami tekkan joydir. Rivoyat qilinishicha, Jabroil alayhissalom Muso alayhissalom oldiga kelgan. Shunda Muso uning hamrohligida Allohdan Tavrotni qabul qilish uchun ketgan. Buni Muso alayhissalom qavmidan yolg'iz Somiriy ko'rib qolgan. Somiriy qarasa, Jabroil mingan otning tuyog'i tekkan yer yashil tusga kirar, bundagi tuproq o'zgacha ko'rinish olardi. Shunda Somiriy Jabroil alayhissalom otining tuyog'i tekkan tuproqdan bir siqim olib, erib turgan zeb-ziynatlar ustiga tashladi va xuddi tirik buzoq kabi ovoz chiqaradigan haykal paydo bo'ldi. Menga nafsim ana shunday qilishni chiroyli ko'rsatdi. Ya'ni Somiriy qilmishiga sabab axtarar ekan, so'zda davom etdi. Nafsim menga Bani Isroil Allohni qo'yib, qo'llarim bilan yasab bergan buzoqqa sig'inishlarini chiroyli qilib ko'rsatdi. Bunga javoban Muso alayhissalom shunday dedi: bas, yo'qol. Endi sen uchun hayotda teginmanglar deyishgina bordir. Ya'ni ey Somiriy, shunday qilgan ekansan, bas, ket. Qorangni ko'rsatma. To tirik ekansan, odamlar tomonidan senga malomat toshlari otiladi. Bu ish shu darajaga yetadiki, agar biron kishi senga yaqinlashsa, menga teginmanglar, tinch qo'yinglar deb yalinasan.
Aytilishicha, bu oyatda ahli bid'at va ma'siyat egalari tanqid ostiga olinib, ulardan uzoq yurishga, ularni odamlardan ayro qilishga dalolat qilinmoqda. Somiriy qilmishiga yarasha dunyoda qanday jazoga loyiq ko'rilgani aytilgach, endi oxiratda qanday azobga giriftor bo'lishi bayon qilinadi. Sen uchun hargiz xilof qilinmaydigan bir va'da, azob bordir. Ya'ni, ey Somiriy, senga oxiratda Allohning shunday va'dasi borki, Alloh unga zinhor xilof qilmaydi. Uni albatta amalga oshiradi. Sen o'zing noto'g'ri yo'lga yurganing yetmaganiday, o'zgalarni ham zalolatga boshlaganing uchun eng munosib va adolatli jazoni olasan. Dunyoda odamlarning malomati va nafratiga yo'liqsang, oxiratda alamli azob uqubatlarga duchor bo'lasan. Somiriy ustidan hukm chiqarilgach, endi odamlarni adashtirish maqsadida yasalgan soxta iloh, buzoq Muso alayhissalom tomonidan qay ko'yga solingani bayon qilinadi. Sen ustidan jilmay ibodat qilgan ilohingni ko'rib qo'y. Biz albatta uni yondirib, so'ngra dengizga sochib yuboramiz. Ya'ni, ey Somiriy, yo'g'imda sen yasab olgan, o'zing va manavi johillar topingan butning holini ko'rib qo'y. Sizlarning ko'z oldingizda uni o'tda yondirib, dengizga sochib yuboramiz. Undan biron zarra ham qolmaydi. Ma'nan so'qir johillardan ustun kelish uchun soxta iloh yondirilib, uning kuli dengizga sochib yuborildi. Axir ojiz inson qo'li bilan yasalgan buzoq haykali qanday iloh bo'lsin? Yondirib, sochib yuborilsa ham o'zini himoya qila olmaydigan bir ashyo edi xolos. Ey insonlar, ilohingiz yolg'iz Allohdir. Undan o'zga iloh yo'q. U barcha narsani o'z ilmi bilan qamrab olgandir. Ibodat qilishga munosib zot ulug' Allohdir. U hamma narsani o'z ilmi bilan qamrab olgan. Yerda ham, ko'kda ham biron narsa unga maxfiy emas. U zot barcha narsani biladi. A'rof surasidagi oyat karimalarda Bani Isroilning buzoqqa sig'inishi haqidagi qissaning boshqa jihatlari bayon qilingan. Alloh taolo aytadi: Musoning qavmi undan keyin o'zlarining bezak buyumlaridan ovoz chiqaradigan bir buzoq shaklini yasab oldilar. Axir ular o'sha buzoq o'zlariga so'zlay olmasligini va hidoyat ham qila olmasligini bilmaydilarmi? Ular o'shani ushlab zulm qiluvchilardan bo'ldilar. Qachonki qo'lga tushgach va o'zlarining yo'ldan ozganlarini bilishgach aytdilar: Qasamki, agar Parvardigorimiz bizga rahm etmasa va mag'firat qilmasa, albatta ziyon ko'ruvchilardan bo'lib qolamiz. Qachonki Muso qavmiga g'azablangan va xafa holida qaytgach, mening ortimdan naqadar yomon qoluvchi bo'ldingiz, Parvardigoringizning amr farmoni yetib kelgunicha sabr qilmay shoshib ketdingizmi deb lavhlarni tashlab yubordi va akasining boshidan ushlab o'ziga torta boshladi. Xorin dedi: Ey onamning bolasi, birodarim, bu qavm meni xo'rlab o'ldirishlariga oz qoldi. Endi sen ham bu dushmanlarni mening ustimdan kuldirma va meni zolim qavm bilan birga qilma. Muso dedi: Parvardigorim, meni va birodarimni o'zing mag'firat etgaysan va bizni o'z rahmatingga dohil qilgaysan. O'zing rahm qiluvchilarning rahimlirog'isan. Shubhasiz, buzoqni ushlab olgan kimsalarga Parvardigori tarafidan g'azab va dunyo hayotida xorizorlik yetar. Alloh sha'niga yolg'on to'quvchilarni mana shunday jazolaymiz. Gunoh ishlarini qilib, keyin ularni ortidan tavba qilgan va iymon keltirgan kishilar uchun esa albatta Parvardigoringiz o'shandan keyin ham mag'firat qiluvchi, mehribondir. A'rof surasi 148-153 oyatlar. Muso alayhissalom Parvardigoridan Tavrotni qabul qilib olish uchun ketganida, eski illatlaridan forig' bo'lib ulgurmagan Bani Isroil ziynatlardan yasalgan buzoq haykalini o'zlari uchun xudo qilib oldilar. Axir ular o'sha buzoq o'zlariga so'zlay olmasligini va hidoyat ham qila olmasligini bilmaydilarmi? Ular aqlsiz va johil bo'lmasalar, shunday qabih ishga qo'l urarmidilar? Bani Isroil qavmi shu darajada jaholat qa'riga botgan ediki, o'zlari sig'inayotgan jonsiz buzoq so'zlay olmasligi, ularning xatosini tuzatib, to'g'ri yo'lga boshlay olmasligini o'ylab ham ko'rmas, jonsiz haykal iloh bo'la olmasligini xayollariga ham keltirmasdilar. So'zlay olmaslik va hidoyatga boshlamaslik illatiga ega narsa qanday qilib iloh bo'ladi? Vaholanki ilohlikka eng munosib zot bo'lgan Alloh taolo payg'ambarlarga so'zlaydi, bandalarini to'g'ri yo'lga boshlaydi, ularni yomonlikdan qaytaradi.
ular o'shani ushlab zulm qiluvchilardan bo'ldilar. Ya'ni ular o'sha buzoqning jonsiz haykali biron narsaga qodir emasligini bila turib, uni iloh deb da'vo qildilar. Allohdan o'zgaga ibodat qilish va botilni haq deb da'vo qilish bilan o'zlariga zulm qildilar. Shundan so'ng Bani Isroil qilayotgan bu ishlari zalolat ekanini sezib qolishgani bayon etiladi. Qachonki qo'lga tushgach va o'zlarining yo'ldan ozganlarini bilishgach aytdilar: Qasamki, agar Parvardigorimiz bizga rahm etmasa va mag'firat qilmasa, albatta ziyon ko'ruvchilardan bo'lib qolamiz, dedilar. Bani Isroil qavmi buzoqqa sig'inish xato ekaniga amin bo'lib, qilgan ishlariga afsus chekishdi va hasrat nadomat ila agar mehribon Alloh bizga rahm qilmasa, holimizga voy. U holda biz amali bekor bo'ladigan kimsalardan bo'lib qolamiz deb ohu nola chekishdi. Bu pushaymonlik Musa alayhissalom qaytib kelgandan keyin bo'lgan. Chunki Harun alayhissalom gumroh qavmni bu ishdan qaytarganida ular Musa qaytib kelgunicha buzoqqa sig'inishni davom ettirishlarini ochiqchasiga e'lon qilishgandi. Bani Isroilning qilmishiga nadomati Musa alayhissalom kelgandan keyin bo'lganiga yana bir dalil. Payg'ambar miqotdan qaytib kelgach, buzoqqa sig'inib turgan qavmni qattiq tanqid qiladi. Ularni bu ishdan qaytaradi. Agar ular Musa kelmasidan oldin ayblariga iqror bo'lib, shirk amaldan voz kechganlarida Musa alayhissalomning g'azablanishiga hojat qolmasdi. Qachonki Musa qavmiga g'azablangan va xafa holida qaytgach, mening ortimdan naqadar yomon qoluvchi bo'ldingizlar, dedi. Musa alayhissalom Tur tog'idan qaytib kelgach, qavmi buzoqqa sig'inayotganini ko'rib, Allohdan o'zgani iloh qilib olganlari sabab qattiq g'azablandi. Mana shu til zabonsiz buzoq tufayli fitnaga tushganlaridan xafa bo'lib, men Rabbim bilan munojat qilgani ketganimda, ortimdan qanday yomon o'rinbosar bo'ldingiz. Sizlardan Allohga ixlos bilan ibodat qilish va men keltirgan shariatga amal qilish haqida olingan ahdnoma haqida o'ylab ham ko'rmadingiz, dedi. Parvardigoringizning amr farmoni yetib kelgunicha sabr qilmay shoshib ketdingizmi? Ya'ni menga bergan ahdingizda turmay buzoqqa sig'inishga shoshildingizmi? O'z diningizni o'zgartirib mana shu haykalga sig'indingizmi? Shundan so'ng Musa alayhissalom nima qilgani bayon etiladi. Musa qo'lidagi lavhlarni tashlab yubordi va akasining boshidan ushlab o'ziga torta boshladi. Qavmi shirk tomon qadam bosgani sabab Musa alayhissalom junbushga keldi va qo'lidagi lavhalarni tashlab yubordi. Bu Alloh uchun qilingan g'azab edi. Bu o'z dini uchun qilingan g'azab edi. Zero Musa alayhissalom jon kuydirib qavmini yakka-yu yagona Allohga ibodat qilishga chaqirsa-yu, oz muddat yo'q bo'lganida qavmi butga sig'inishga o'tib ketsa, bu qilmishga sog'lom fikr va aql sohibi chidab tura olmasdi. Musa darg'azab holda qo'lidagi lavhalarni tashlab yuborgach, birodari Harunning sochidan torta boshladi. Sababi u qavmiga nasihat qilishda sustkashlikka yo'l qo'ygan, ular buzoqqa topinishlariga rozi bo'lib, indamay o'tiravergan deb o'ylagandi. Dakka eshitgan Harun Musa alayhissalom qalbidagi aka-ukalik mehrini uyg'otish, uning g'azabini bosish va o'zining aybsiz ekanini ifodalash maqsadida: "Ey onamning bolasi, birodarim, bu qavm meni xo'rlab, o'ldirishlariga oz qoldi. Endi sen ham bu dushmanlarni mening ustimdan kuldirmagin va meni zolim qavm bilan birga qilma", dedi. Ya'ni, ey birodarimning o'g'li, meni ularga qarshilik qilmagan deb o'ylama. Ularga yetarlicha nasihat qildim, ammo ular so'zimga quloq solmadilar. Aytganlarimga parvo qilmay, mening aytgan gaplarimni nazarga ilishmadi. Shirkdan qaytarganim uchun meni o'ldirishlariga oz qoldi. Bas shunday ekan, meni bu qavm bilan bir qatorda sanama, zero men ulardan ayroman. Ular nasihatni xushlamadilar, o'z bilganlaridan qolmadilar. Bu ta'sirli so'zlardan keyin Musa alayhissalom birodari aybsiz ekanini angladi va: "Parvardigorim, meni va birodarimni o'zing mag'firat qilgaysan va bizni o'z rahmatingga dohil qilgaysan. O'zing rahm qiluvchilarning rahmlirog'isan", dedi. Musa birodari Harunni nohaq ayblaganini bilgach, "Parvardigoro, birodarimga qo'pollik qilganim uchun meni kechir. Shuningdek, birodarimni ham mag'firat qil, zero sen uni mendan yaxshi bilasan. Bizlarni barcha narsadan keng bo'lgan rahmatingga dohil qil, zero sen eng rahimli zotsan", dedi. Shu bilan Harun alayhissalom aybsiz ekani isbotlandi. U Bani Isroilni buzoqqa sig'inishdan qaytarish uchun o'z obro'sini o'ylamay, Alloh roziligi uchun harakat qilgani ma'lum bo'ldi.
Qissaning davomini o'qish orqali buzoqqa sig'ingan nodon qavmning taqdiri qanday bo'lganini bilib olamiz. Shubhasiz, buzoqni ushlab olgan kimsalarga Parvardigori tarafidan g'azab va dunyo hayotida xorizorlik yetar. Alloh sha'niga yolg'on to'quvchilarni mana shunday jazolaymiz. Ya'ni buzoqni o'zlariga xudo qilib olgan, zalolat yo'lida bardavom bo'lganlar Allohning qattiq azobiga giriftor bo'lajaklar. Ularga ushbu o'tkinchi dunyoda xorlik va haqorat yetadi. Biz Alloh sha'niga yolg'on to'quvchilarni, biz belgilab bergan chegaradan o'tuvchilarni, bizga itoat etishni xohlamaganlarni har bir zamon va makonda mana shunday jazolaymiz. Shundan so'ng haqiqiy tavba qiluvchilar uchun mag'firat eshiklari doim ochiq ekani ma'lum qilinadi. Gunoh ishlarni qilib, keyin ularning ortidan tavba qilgan va iymon keltirgan kishilar uchun esa albatta Parvardigoringiz o'shandan keyin ham mag'firat qiluvchi, mehribondir. Ya'ni gunoh ishlarni sodir etib, keyin qilmishlariga pushaymon bo'lgan, Allohga qaytgan bandalar gunohi kechiriladi. Zero Alloh har qanday gunohni mag'firat qiluvchi va mehribon zotdir. Qissa davomida g'azabi bosilgan Musa alayhissalom nima qilgani bayoni keladi. Qachonki Musoning g'azabi bosilgach, haligi lavhalarni oldi. Unda Parvardigoridan qo'rqadigan kishilar uchun hidoyat va rahmat bo'ladi deb yozilgan edi. A'rof surasi 154-oyat. Ya'ni Xorunning aybsizligi ma'lum bo'ldi. Qavm qilgan ishidan tavba qildi. Musa alayhissalomning g'azabi bosilib, biroz oldin tashlab yuborgan lavhalarni qo'liga oldi. O'sha nusxalarda Alloh azza va jalladan qo'rqadigan bandalar uchun to'g'ri yo'lga boshlovchi, ulug' hidoyat va keng rahmat bo'lishi yozilgan edi. Shundan so'ng Musa alayhissalom o'z qavmidan 70 kishini tanlab olgani haqida hikoya qilinadi. Musa biz belgilagan vaqtimiz uchun o'z qavmidan 70 kishini tanlab oldi. Shu payt ularni dahshatli zilzila tutgan edi. Aytdi: Parvardigorim, agar xohlasang, ularni ham, meni ham ilgari halok qilsang bo'lardi. Oramizdagi aqlsiz kimsalar qilmishlari sababli bizlarni halok qilasanmi? Axir bu faqatgina o'zing xohlagan kishingni u sababli adashtiradigan, xohlagan kishingni hidoyat qiladigan bir imtihoning edi-ku. O'zing hojamizsan, bas, bizni mag'firat qil, bizlarga rahm ayla. O'zing mag'firat qiluvchilarning eng yaxshisidirsan. Bizlar uchun bu dunyoda ham, oxiratda ham yaxshilik yozgin. O'zingga tavba qildik. Alloh aytdi: Azobimni o'zim xohlagan kimsaga yetkazaman. Rahmatim, mehribonligim esa hamma narsadan kengdir. Men uni taqvo qiladigan, zakotni beradigan zotlarga va bizning oyatlarimizga iymon keltiruvchi kishilarga yozaman. A'rof surasi 155-156-oyatlar. Musa alayhissalom Alloh taolo belgilagan miqotga borish uchun o'z qavmidan 70 nafar kishini tanlab oldi. Ular qavmning eng sara va pokdomon kishilari edi. Oyat karimada ular Bani Isroil qavmidan tanlab, saralab olingani aytilmoqda. Go'yo son jihatidan ko'pchilikni tashkil qiluvchi Bani Isroil qavmida mana shu 70 kishidan bo'lak salohiyatli odam yo'q edi. Muhaqqiq ulamolar nazdida bu yerda zikr qilingan miqot birinchi miqot emas. Birinchi miqot Musa alayhissalom yo'qligida Bani Isroil buzoqqa sig'inganida bo'lgandi. 70 kishi tanlab olingan miqot esa ikkinchisidir. Bu buzoqqa sig'inishdan tavba qilgandan keyin sodir bo'lgan. Zero aynan o'sha ishdan so'ng Allohga tavba qilish uchun 70 kishini tanlab olish amr qilingan. Ko'rinib turibdiki, Bani Isroildan saralab olingan 70 nafar kishi payg'ambarlari Musa alayhissalomdan nojoiz narsani so'rashgan va shu sabab ular qattiq zilzilaga giriftor bo'lishgan. Yoki Bani Isroil buzoqqa sig'inganini ko'ra turib, ularni yomonlikdan qaytarmaganlari, yaxshi ishlarga buyurmaganlari sabab shunday azobga yo'liqishgan. Quyida qissa tafsilotlarini ko'rib chiqamiz. Musa biz belgilagan vaqtimiz uchun o'z qavmidan 70 kishini tanlab oldi. Shu payt ularni dahshatli zilzila tutgan edi. Aytdi: Parvardigorim, agar xohlasang, ularni ham, meni ham ilgari halok qilsang bo'lardi. Miqot uchun saralab olingan kishilar zilzilaga giriftor bo'lganlarida Musa alayhissalom: Yo Rabbim, men ularni bu yerga kelmaslaridan oldin halok qilishingni yoki meni ham ular bilan birga halok etishingni istardim. Aks holda Bani Isroilning ta'nalariga qolaman. Ular menga: Sen bizlarning yaxshilarimizni tanlab, kimsasiz joyga olib borib,
o'ldirib yuborish uchun tanlab olganmiding deb malomat qiladilar, deb Parvardigoriga iltijo qildi. Ba'zi mufassirlarga ko'ra 70 nafar qavm a'zosini zilzila tutgan va chaqmoq urib halok qilgan. Keyin Alloh taolo ularning barchasini tiriltirgan. Boshqa ulamolarga ko'ra, ular avvaliga hushlaridan ketib, so'ng o'zlariga kelishgan. Musa alayhissalom bu murojaati bilan qavmi sodir etgan jinoyat uchun afv so'ramoqda. Ey Parvardigor, Bani Isroil ko'p gunoh qilganida sen marhamating ila ularni kechirib yuborgansan. Hozir ham ularga rahim qil, lutfu karamingni darig' tutma ulardan. Oramizdagi aqlsiz kimsalar qilmishlari sababli bizlarni halok qilasanmi? Axir bu faqatgina o'zing xohlagan kishingni u sababli adashtiradigan, xohlagan kishingni hidoyat qiladigan bir imtihoning edi-ku. O'zing hojamizsan, bas, bizni mag'firat qil. Bizlarga rahm ayla. O'zing mag'firat qiluvchilarning eng yaxshisidirsan. Ya'ni sen bizning barcha ishimizni qoyim qilasan. Bas, bizlardan o'tgan gunohlarni kechir. Keng rahmatingla bizlarga rahm ayla. Sen mag'firati uchun biron narsa talab qilmaydigan, karami keng zotsan, Allohim. Shundan so'ng bu duolarga boshqa iltijolar ulanadi. Bizlar uchun bu dunyoda ham, oxiratda ham yaxshilik yozgin. Ya'ni bizlarga dunyoda ne'mat, toat, ofiyat va tavfiqni, oxiratda mag'firat, rahmat, osmonlar va yerlardan keng bo'lgan jannatni nasib et. O'zingga tavba qildik. Ya'ni biz barcha gunohlardan tavba qildik. O'zingga qaytdik. Bizlarga ikki dunyoda yaxshilik yozgin. Ulug' ne'matlaringdan mahrum etma bizlarni. Alloh aytdi: azobimni o'zim xohlagan kimsaga yetkazaman. Rahmatim, mehribonligim esa hamma narsadan kengdir. Ya'ni shundan so'ng Alloh taolo Musoning duosiga javoban: Ey Muso, sen qavming yo'liqishidan qo'rqayotgan azobimni o'zim xohlagan osiy bandalar boshiga yog'diraman. Bani Isroil tavba qildi, ularning ustiga azobim tushmaydi. Zero hikmatim yomonlik qilganlarni jazolash va yaxshilik qilganlarni mukofotlashni taqozo etadi. Mening rahmatim barcha narsadan kengdir. Sening qavming va boshqa bandalarim ichidan kim munosib bo'lsa, o'shani rahmatimga dohil qilaman. Shundan so'ng qanday zotlar buyuk Allohning rahmatiga sazovor bo'lishi aytiladi. Men uni taqvo qiladigan, zakotni beradigan zotlarga va bizning oyatlarimizga iymon keltiruvchi bo'lgan kishilarga yozaman. Ya'ni nafslarni Allohning g'azabini keltiradigan ishlardan saqlaydigan va mollaridan zakot chiqaradigan bandalarimga rahmatimni yozaman. Bu yerda taqvodan keyin bevosita zakot tilga olinishiga sabab Bani Isroil mol dunyoga juda o'ch bo'lganidan ularning zakot berishi qiyin edi. Mollaridan ma'lum qismini ajratib, uni Alloh yo'lida sadaqa qilish ularga og'ir botardi.